Hayot yo'llardan yurib borar ekanmiz, yo'limizdan albatta chuqurliklar chiqadi. O'nqir cho'nqirliklarni bosib o'tamiz, ya'ni turli xil muammolarga, qiyinchiliklarga duch kelamiz. Va ko'p hollarda ularga taslim bo'lib, tushkunlikka tushib, ruhan sinamiz. Lekin aynan mana shu muammoni qanday qarshi olish va uni yengib o'tishni esa ko'p hollarda bilmaymiz. Bugungi ko'rsatuvimizga tashrif buyurgan mehmonimiz va mutaxassis yordamida aynan mana shu bilimni sizga berishni niyat qilganmiz. Assalomu alaykum. Xush kelibsiz. Va alaykum assalom. Bugun xudo xolasa birgalikda sizni hayotdagi bir muammoingizga yechim topish uchun uchrashdik. Va siz ijozatingiz bilan men o'zim uchun kerakli bo'ladigan ma'lumotlarni yig'ish uchun ba'zi savollarni beraman. Savollarga javob berishim o'rinli degan joyingizda javob berishingiz, agar yo'q, men bu savolga javob berishni istamayman desangiz, javob bermasangiz ham bo'laveradi. Qaysi faslda tug'ilganingizni ayta olasizmi? Qish faslida. Qish faslida tug'ilgansiz. Oilada nechta farzandsizlar va siz nechinchisisiz? Ikkinchisiman. Uchta farzand. Siz ikkinchisisiz. Sizdan avval akangiz, opangiz? Akam. Akangiz. Akangizlar bilan necha yosh farqingiz bor? 3 yosh. 3 yosh. Sizdan keyin kim? Ukam bor. Ukangiz. Uka bilan necha yosh farqingiz bor? U ham 3 yosh. 3 yosh farq bor. Va marhamat, bugun qaysi muammoni hal qilish uchun keldingiz? Mana hayotimda yashashimda maqsad va mazmun topolmayapman, ko'rmayapman, ko'ra olmayapman. Va bunga sababchi bo'lgan odamlarni chiqarib yuborishni xohlayman. Hayotimdan chiqarib tashlashni. Nima sabab sizni hayotda shu maqsadni yo'qolib qolishiga sabab bo'ldi? Turmushim va do'stlarim. Sobiq turmush o'rtog'im bilan birga yashay olmaganimiz va qaytganimdan keyin do'stlarimni muomalasi va atrofimdagi odamlarni o'zgarishini ko'rganim aynan shu. Sir bo'lmasa, qancha vaqt turmushda, oilada yashadingiz va ajrashganingizga qancha vaqt bo'ldi? 6 oy yashadim va 6 oy bo'ldi ajrashganimga. Turli xil usullarda turmush qurishadi. Bu sevgi, muhabbat, bir-birini sevib, ahd paymon qilishadi. Yoki sovchilar orqali bo'ladi, yoki tanish bilishlar bo'lishi mumkin. Sizda qaysi? Tanish bilish. Tanish bilish. Kattalarni tanish bilishlarmi, ota-onalarni, qarindosh urug'larni? Ham kattalarni, ham o'zimni. Va siz endi bugungi kunda hayotda maqsadimni topishga intilyapman, shuning uchun keldim dedingiz. Menga shu hayotda mazmun yo'q, hayotni maqsadi yo'q degan narsani to'liqroq bir tasvirlab bersangiz. Nimalardan tushunasiz? Oq-qora. Hayotni oq-qora ko'rasiz. Ertalab uyg'onaman. Uyg'onishim kerak bo'lgan uchun. Kechasi uxlayman, uxlash kerakligi uchun. Uyg'onganda qanaqa nima qilaman bugun degan savol bo'ladi oldimda. Javobi yo'q. Tushunarli. Uyqingiz qanaqa? Oson uxlaysiz, kechalar uyg'onib ketasiz, uyg'onishingiz qanaqa? Kechasi uyg'onaman. Uxlamayman. Juda ham qiynalaman, shu tomonlaman. Ulibroman, xayolimda aylanadi. Bo'lgan ishlar ko'z oldimda. Va nimandir kutaman. Mutaxassis sifatida aynan ushbu qizimizni holatlarga qanday tashxis qo'yasiz? Bilasizmi, birinchi o'rinda mutaxassis sifatida bu qizimizni o'zlarini baholashlar juda ham past ekanligini, o'zlariga bo'lgan ishonch umuman deyarli yo'q ekanligini aytib o'tishim mumkin va hozirgi kunda bu qizimizda o'sha hayotiy muammolarni hal qilish yo'llarini, usullarini bilmaganliklari uchun u yerda himoya mexanizmi ishga tushib, bu qizni ana shu muammolarni yechimiga kirishishdan, ular haqida bosh qotirib, kerakli joylarga murojaat qilib ishlashdan himoya qilish uchun o'sha kasallik
روی بیاد کنن اعتراف ایشون ممکن. یعنی باید پسیخاسوماتیک حالت روی بیاد کنن ایشون ممکن. این دیگه یکارده ایتیز که بعض آدم لار بار اولارنه حیاتم دن چکارتش هستم حیاللارم دن چکارتش هستم یا که من شو ایتکن گپیز دن تو رو چونگم بوسم کچی رو آلسم شو آدم لارنه کچی رو آرسم اونت وارسم دیدیز او آدم لار اساسا ترموشم دیگه اولدنگ اتگن ترموشم دیگه آدم لار و دوست لارم اولم دن هیچ کنقه Мама, ваш коятом юг. Чунарли, уже досларенгиздан мучен хафа богиансас. Ман каткианам да, хама уже узанаюзана маска съечилда ты, шнинчон. И улана канакалигне яхши булганам учунам хафа болдам. Чунарли. Qaray shunaqa paytlar bo'ladi, odamlar mana shu turmushi buzilgan, masalan, aytaylikki bir qiz bolaga kimdir qoralaydi, ayblaydi, kimdir ustidan kuladi, kimdir o'ziga teng ko'rmaydi. Sizni holatingizda ko'proq sizni ayblashdimi, qoralashdimi, kulishdimi yoki sizdan yuz o'girib ketib qolishdimi? Ko'proq qaysi biri bo'ldi? Kulishdi. Kulishdi. Va yuz o'girib ketish deganda bu qarindosh yoki oilaga tegishli emas. Ну tashqaridagi odamlar, do'stlaringiz, tanishlar, yaqinlar. Tushunarli. Ana endi o'zi aslida turmushingiz buzilishining asl sababi kimda yoki nimada deb bilasiz? Oilaviy muammolar bo'ladi-ku. Bo'ladi. Menimcha hammada bo'ladi. Hammada bo'ladi, hammada bor. Ну, shunaqa tomondan uni anaqa qildi bu u bu. Adashmasam, birinchi voqeada yo'q, ajrashishim kerak degan fikrga bormagan bo'lsangiz kerak. Har holda harakat qilib ko'rgan bo'lsangiz kerak. Shunda yordam so'rab kimga murojaat qilgansiz? Oilamga. O'zingiz oilangizga. Uyimdagilarga murojaat qildim. Lekin menda shunaqa narsa bo'ldiki, xuddi telenovela i teatrlarda bo'ladi-ku ko'rsatishadi, xuddi shunaqa. Demak, sizni o'zingizni ota-onangiz, yaqinlaringiz qo'llab-quvvatlashdi. Yordam berishga harakat qilishdi. Harakat qilishdi. Otam gaplashdilar. Sobiq turmush o'rtog'im bilan. Lekin xohlamadilar. Xullas, hamma yo'q. Chalkashib ketdi, men shunga qoldim. Tushunarli. Qo'pol muomala qildilar. I men uje o'z xohishim bilan qo'l qo'yib ajrashdim. Qiz bola uchun ko'pincha ota-ona qaror qabul qiladi. Qiz bolaning fikrlari ko'pincha hisobga olinmaydi va qiz bola uchun ko'pincha ota-ona tanlov qiladi. Natijada ana shu qizda shaxs sifatida o'z hayotiga tegishli qarorlarni qabul qilish shakllanib ulgurmaydi. Bu yerda immunitet mustahkam bo'lmagani uchun ham endi boshqa muhitga tushib qolgandan keyin u yerdagi vazifalarga nisbatan qaror qabul qilishga qiynalgani uchun o'zini ota-onasiga murojaat qilaverishiga to'g'ri keladi va endi boshqaruv pulti bu joydan boshqarilgandan keyin u xonadonning qonun qoidalari bor, talablari boshqacha va mana shu ikkita qonun qoidalar bir-biriga zid kelgan joyda albatta ikkita yoshning o'rtasida ziddiyatlar kelib chiqaveradi. Shuning uchun ham biz qiz bolalarimizga yondashayotganimizda o'g'il bolalarimiz, yigitlarimiz ham bundan mustasno emas, shaxs sifatida to'laqonli shakllangan bo'lishiga alohida e'tibor berishimiz kerak. Endi menga bir oz shu turmush qurishingizgacha bo'lgan o'zingiz haqingizda gapirib bersangiz. Turmush qurganingizgacha bo'lgan xarakteringizdan, dunyoqarashingizdan qanchalik o'zgargansiz va nimalarni o'zgarganman deb aytishingiz mumkin? Men juda ham qiziquvchan, sho'x, quvnoq qiz bo'lganman va ishonuvchan. Lekin hozirgi vaqtda teskarisi deyarli. Umuman hammasi teskarisi bo'lib qoldim. Qiziqmayman, ishonmayman va lamay qoldim hech kim odamlarni. Ichingizda yomon ko'rish degan hissi bormi? Bor. Bor. Agarda biz shuni 100% deydigan bo'lsak, hozirgi kunda ichingizda yomon ko'rish necha foiz bor? Kimnidir emas, umuman.
Hamma narsaga tegishli yomon ko'rish necha foiz faol hozir ichingizda? 70 foiz deyim. 70 foiz yomon ko'rasiz. Qolgan 30 foiz yaxshi ko'rishingiz ichida adashmasam ota-onangiz, ota-onam albatta, yaqinlardan bor. Ana shu 30 foizni ichida o'zingizni yaxshi ko'rishingiz bormi? Sal-pal bor. Sal-pal qancha? Qancha taxminan? 5 foiz. 5 foizga o'zingizni yaxshi ko'rishingiz saqlanib qolgan. Nima sababdan? Mana 5 foizni nima tashkil qiladi? Siz o'zingizni nima uchun yaxshi ko'rishingiz mumkin, eli yaxshi ko'rasiz? Men so'lingan masalasida muammo yuzaga keldi. Ko'p o'tmasdan choyda so'lig'imda muammolar paydo bo'ldi va yo'qotib qo'ydim so'lig'imni. Mana shu so'lg'imni tiklash uchun, qaytarib olish uchun ham o'zimni yaxshi ko'rishim kerak degan fikrga keldim. Tushunarli. Qaysi faslni yaxshi ko'rasiz? Qish. Qishni yaxshi ko'rasiz. Qaysini yoqtirmaysiz? Yoz. Nima sababdan yozni yoqtirmaysiz? Yoz, bahor oylari yoqmaydi menga. Sababini o'ylab ko'rganmisiz hech? Yo'q. Yo'q, o'ylamagansiz. Shunchaki yoqtirmasligingizni bilasiz. Mana ikkita o'g'ilni ichida ekansiz-da, bitta qiz. Qanaqa o'sgansiz bolaligingizda? Juda ham erkak bo'lganman. Etganimni qildirgan, qildiradigan va doim erkak yashaganman. Sizni juda ham ehtiyot qilishgan, har doim ko'nglingizga qarashgan. Biz yoshlarimizni turmush qurishdan avval u yerdagi burchlar, huquqlar va qonun qoidalari bilan juda ham yaxshilab tanishtirib, ularni hayotga tayyorlab uzatishimiz kerak, uylantirishimiz kerak. Masalani yechimi mana shu yerda deb hisoblayman. Endi qaysidir sabablarga ko'ra muammolarga duch kelingan paytda bizda odatda andisha qilishadi yoki uyalishadi. Birinchi muammo paydo bo'lgan paytlarda bekitishadi, yashirishadi, yechimlarni izlashdan ozgina tortinib turishadi. Natijada bu muammolar burchakka taqaladigan darajaga yetib kelgandan keyin yoshlarni na bilimi, na tajribasi yetmaslik natijasida shu burchakka kelib taqalish holatlari bo'ladi. Demak, barcha bo'layotgan muammolarni birinchi chiqqan paytda yo'q, birinchi muammoga duch kelgan paytda yo'q, albatta maslahatlashish, murojaat qilish va buni yechimini joyida topishga o'rgatishimiz kerak, toki u avj olib, gazak olib ketmasin. Umumiy sizdan shu kerakli ma'lumotlarni oldim. Endi biroz siz bilan bir ishlab ko'raylik, keyin xulosa qilishga yana qaytamiz, xo'p? Mana siz suhbatimiz boshida psixologga murojaat qilishga sabab bo'ldi. Men hayotda maqsadim yoki bir hayotning mazmuni qolmadi, shuni topishni xohlayman dedingiz-da. Keling shu haqida fikrlashib ko'ramiz. O'zingizni hayotingizda nimas? O'zingizni esingizdan chiqaring. Umuman odamzodga nazar soladigan bo'lsak, nima deb o'ylaysiz? Nimalarni ko'rgansiz? Odamlarni hayotida hayotini mazmuni bo'lishi mumkin bo'lgan narsalarni sanab o'taylik. Bilmayman. Bilmaysiz. Keling, men sizga ozgina yordam beraman, siz esa fikringizni bildirasiz. Hech shunaqa narsani kuzatganmisiz? Ba'zi odamlarni hayotini mazmuni bu farzandlari bo'ladi. Farzandi bor odamdan. Farzand bor odam hayotini mazmuni farzandi bo'lishi mumkin. Yana ba'zi odamlar uchun uni kasbi, ishlaydigan joyi. Yana bir holat bor, ba'zi odamlar uchun boylik, pul, mansab bo'lishi mumkinmi? To'g'ri, mumkin. Endi navbatdagi sog'liq odamlar uchun hayotni mazmuni bo'lishi mumkinmi? Mumkin. Mumkin. Sog'lik bo'lishi mumkin. Va hokazo, agar davom ettiradigan bo'lsak, yana bir junda. Endi savol. Aytingchi, farzandlar odamlar uchun umrini oxirigacha ularni yonida doim birga turadigan, qachon bo'lsa etganini qiladigan, hech haqqi ketib qolmaydigan odamlarmi yoki farzandlar ham bir vaqt kelib o'zi katta bo'lib, oila qurib uzoqlashishi? Yo'q. Birinchi etgan doim turadigan. Shunaqa bo'la oladimi?
bo'ladi menimcha. Demak, farzandlar har doim onasini yonida, ota-onasini yonida doim umrini oxirigacha bo'la oladi deb o'z oilamdan kelib chiqqan holda boshqalarni bilmayman. Tushunarli. Ko'pchilik psixologlar aytishadiki, bola yoshligida qanchalik baxtiyor ulg'aysa, mehrga molim bo'lsa, ota-onasidan mehr olsa, u albatta kelajagi ham baxtiyor holatda o'tadi, o'ziga baxtni tortib oladi degan fikrlarni eshitamiz. Lekin bugungi qahramonimizni hayotida mutlaqo aksini ko'rib turibmiz. Ular juda baxtli yashaganlar, lekin turmushga chiqqandan so'ng mutlaqo aksi. Buni qanday izohlash mumkin? Aslida baxt tushunchasi juda ham o'zgaruvchan tushuncha deb hisoblayman. Kim uchundir bu baxt, kim uchun boshqa narsa. Bu holatda esa men o'sha ota-onani beqiyos mehrini o'sha qayg'urishi bilan yaratilgan sharoitlar, unga bo'lgan yaxshi munosabat bilan qaramlik fikrini ajratib olgan bo'lardim. Agarda farzand to'liqonli shakllangan bo'lsa, u o'sha ota-onadan ruhiy kindik degan tushuncha bor psixologiyada, ana shu kindik uzilishi shart voyaga yetgandan keyin. Agarda afsuski shu psixologik kindik uzilmagan bo'lsa, mana bugungi qahramonimizga o'xshagan turmushga chiqqan qizlarni ham, hattoki turmush qurgan, uylangan yigitlarni ham o'z oilasida bir faoliyat yurita olmasdan, uni olib keta olmasdan orqaga ota-onaning oilasiga qaytishiga sabab bo'ladi. Bu yerda sog'lom bog'lanish deya olmayman. Bu yerda aynan ota-onaga farzandni nosog'lom bog'lanishi ham sabab. Chunki esingizda bo'lsa, hayotning mazmuni nimalar bo'lishi mumkin desam, farzand insonning hayotini mazmuni bo'la oladi. Men o'zimni oilamdan misol qilib ayta olaman degan javobni berdilar. Afsuski, bu oilada o'sha psixologik kindikni hali ham juda ham mustahkam bo'lgani uchun ham farzandlar o'z hayotini topishga qiynalishadi. Ish kasbchi odamga har doim umrini oxirigacha sodiq, vafoli bo'lib, kasb o'zgarmaydi, kasb bizga vafo qiladi, hech qachon uni yo'qotib qo'ymaymiz. Xo'p. Shunaqa bo'lishi mumkinmi? Yo'q. Yo'q, unaqa bo'la olmaydi. Unaqa emas, yo'qolishi mumkin, o'zgartirishi mumkin. Hech qachon. Yashang, demak, ish va kasb insonning hayotining mazmuni bo'la olmas ekan. Olib tashladik, yaxshi. Pul, boylik, mansabchi? U ham bo'la olmaydi. Sog'likchi? Sog'lik har doim biz bilan bo'ladi, hech qachon kasal yo'q. Demak, buni ham olib tashladik. Endi farzandlar masalasiga qaraydigan bo'lsak, siz o'zingiz hayotingizdan kelib chiqib nima deb o'ylaysiz? Farzand har doim ota-onasiga bog'liq, qaram bo'lish kerakmi yoki mustaqil o'zini yo'lini topib, o'zi yashab ketish kerakmi? Maqsadlari bo'lishi kerak. Bo'lishi kerak. Agarda ota-ona hayotini mazmuni qilib farzandini har doim yonida bo'lishini tanlaydigan bo'lsa, farzandi uzoqlashganda uni hayotida mazmun yo'qolib qolishi mumkinmi? Mumkin. Demak, haqli ravishda farzand ham hayotni mazmuni bo'lish kerak emas ekan. To'g'rimi? Chunki uzoqlashadi. To'g'ri. Bo'lamizlar. Ha, qizlar masalan. Uzoqlashadi. Demak, qarang, hayotimizning mazmunini o'zimiz aniq tushunib olmaganimizda, u yoki bu narsani yo'qotganimizda hayotni mazmuni yo'qolib qolishi mumkin ekan. Demak, bugun biz siz bilan sizni hayotingizni mazmunini topishimiz kerak. Endi qarang, shunaqa narsalar hech ham mazmun bo'la olmas ekan. Keling, birgalikda o'ylab ko'ramiz. Hayotni mazmuni aslida nima bo'lishi mumkin yoki nima bo'lishi kerak? Bilmayman. Bilmaysiz. Aslida o'zi agar vaqt shuni imkonini berganda, men sizga juda ham ko'p savollar bilan olib kelib, o'zingiz shu narsani anglab yetishingizga erishgan bo'lardim. Lekin bugun hozir men sizga yordam beraman. Siz esa shu narsani hozir qabul qildingizmi, yo'qmi tahlil qilib berasiz, xo'p? Men sizga shunaqa bir taklifni bildiraman. Aslida hayotning mazmuni bu tirikligimiz. Yashash mazmunmi? Yashash boshqa narsa. Tiriklik. Borlik. Xo'sh, bunga nima deysiz? Qo'shilasizmi? Qo'shilaman.
Demak, bor ekanmiz mun. Yashang. Agarda biz har kuni nafas olib, ko'zimiz ko'rib, o'rnimizdan uyg'onganimizni, hayotimizni mazmuni ekanligini agar anglasak, nima deb o'ylaysiz? Hayotda duch keladigan muammolarni yechish imkonimiz bo'ladimi? Bo'ladi. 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 Chunki biz hayotimizni maqsadi qilib, turmushimni yaxshi bo'lishi, pulimni ko'p bo'lishi, to'rt qavatli uyda yashashim deb qabul qilmaymiz. Chunki bular hammasi o'tkinchi va omonat, vaqtincha narsalar. Agar biz tirik bo'lsak, to'rt qavat emas, besh qavatli uyni ham qura olamiz. Kasal bo'lib qolsak, sog'ligimizni ham tadbirni qila olamiz. Pulimiz yetmasa, ishlab topishga ham qodir bo'lamiz. Demak, tirikligimizni o'zi mazmun bo'lish kerak. O'ylab ko'rmaganman bu haqida hech. Mana hozir o'ylab ko'ringchi, bir 3 daqiqa o'ylab ko'ring, keyin fikrlaringiz men uchun qiziq. Tiriklik hayot mazmuni to'g'ris. To'g'ri. Maqsadchi. Agar biz tirik bo'lsak, maqsadlarni ham topamiz. Masalan, sizni misol qilib olaylik. Mani maqsadim hayotni mazmunini topish deb bugun shu yerga suhbat uchun keldingiz. Agarda siz bugun hayotni mazmunini topasiz, keyin bo'ldi, ha, bugun men tirik ekanman, uyg'ondim. Demak, bugun men salomatligimni yaxshilash uchun bir qadam qo'yishni maqsad qilaman. Ertaga 2 qadam qo'yishni maqsad qilamiz. Inninga 3 qadam qo'yamiz. Qanchadir vaqt o'tgandan keyin qarasangiz, 10-chi qavatda paydo bo'lishingiz mumkin. Tushkunlik bu nimadan kelib chiqadi? Tushkunlik o'ziga, insonlarga, hayotga va muammolarni yechilishi mumkinligiga yo'qotilgan ishonch. Demak, hayotda bo'lishi mumkin bunday holatlar va har qanday dahshatli voqea hodisi bu hayotning so'nggi nuqtasi emasligini tushunishimiz kerak. Fojia darajasiga ko'tarmasligimiz kerak. Aksincha, hayotimizda bo'layotgan har bitta voqea hodisani men yechimini topishim kerak bo'lgan masala ekan deb qabul qilishimiz kerak va albatta oldinga qarab harakatlanaverishimiz kerak. Chunki hayotda bizni juda ham qattiq xafa qiladigan, bizni tushkun holatga tushirib qo'yadigan voqea hodisalar bo'lishi tayin, tabiiy, lekin bu bizni yashashdan to'xtatib qo'yadigan sabablar emas. Aslida bir inson shunaqa tushkunlikka tushsa, muammoga duch kelgan paytda undan chiqish yo'llarini topa olmagandagi tabiiy holat. Sizni holatingiz shu holatga tushadi ko'pchilik qachonki yechimni topa olmaganda. Endi shu yechimni topishni, shu yo'ldan chiqib ketishni tushlaringizda ham shotga qadalib to'xtayverasiz. Yechimi yo'q. Tema yo'q. Aha. Endi men sizga shu yo'lni ochishga taklif qilyapman. Shu burchakdan azginagina bitta o'zingiz sig'ib, ikkita qadam tashlab chiqib ketishingiz mumkin bo'lgan yechimni taklif qilyapman. Siz avval shuni qabul qilaman, shu yerdan o'taman desangiz agar, undan keyin u yo'llarga qancha qadam tashlab, maqsadlarni keyin qo'yib, katta yutuqlarga erishishingiz mumkin bo'ladi. Hozir va shu yerda qaror qilishingiz kerak. Siz hayotimning mazmuni mani tirikligim ekan desangiz, shu devor ochiladi. Biz u yoqqa chiqamiz va oldinga, tepaga harakat qilishimiz mumkin bo'ladi. Ana endi keling, o'sha sevgan insonlaringiz xursand bo'lib, sizni ko'rishganda baxtli bo'lib yashashlari uchun shu eshikni ochib, hayotni mazmuni mani tirikligim ekan. Demak, men tirikmanmi? Hayotimdagi barcha muammolarni yechishga kuchim ham yetadi, aqlim ham yetadi, imkoniyatim ham bor. O'zimni aqlim yetmasa, aql yetadigan yoki hayotda tajribasi bor odamlardan so'rab, men shuni bajaraman deb bugun o'zingizga maqsad qo'ying. Harakat qilaman. Demak, bugundan boshlab maqsad sizni ota-onangizni baxtli, sizni ko'rganda xursand bo'lishlari deb maqsad qo'yamiz. Juda ham yaxshi. Va endi keling, salomatligingiz uchun kichkinagina bir narsani tushuntirib o'tsam, biz
Aslida insonlar uch qavatdan iborat mavjudot ekanligimizni bilishingiz kerak. Eng ichkarida ko'zimiz bilan ko'rib, qo'limiz bilan ushlab bo'lmaydigan ruhimiz o'tiradi. Va uni chetini himoya qilib, bizni emotsiyalarimizni yaratgan. Buni ham ko'zimizdan ko'rib bo'lmaydi va eng tashqarida 3-chi qavatimizda bu bizni tanamiz. Tanamizdagi u yoki bu kasallik bizni ichkarida ruhiyatimizda u yoki bu muammoimiz borligi haqida xabar. Va siz yuqorida mana yuragim, jigarim, boshim og'riydi degan narsalarda bosh bu insonni o'zini baholashi bilan bog'liq. O'zingizga o'zingiz past baho berib, o'zingizni qo'yib, o'zingizni xatolaringizdan o'zingiz xafa bo'lib, jahlingiz chiqqan paytda siz o'zingizni kamsitasiz, o'zingizni yerga urasiz. Bosh shuning uchun og'riydi. Jigar esa yuqorida siz aytgan kimnidir kechira olmagansiz, kimdandir g'azablanasiz, kimgadir nisbatan nafratingiz bor bo'lgan paytda bu jigarga og'irlik qiladi. Yurak esa insonning hayotida shodlik, baxt tuyg'ulari, xursandchilik yetishmaganda yurak sanchib o'zi haqida xabar beradi. Demak, biz siz bilan nimani o'rganishimiz kerak? Xursand bo'lishni o'rganamiz, kechirishni o'rganamiz, o'zingizni to'g'ri baholashni o'rganganingizdan keyin mani boshim og'rishi qop ketdi, esimdan ham chiqib ketib qoldi. Mani yuragim soppa-sog' ekan degan narsalarga kelish mumkin. To'g'ri tushunishingiz xohlayman. Bugun bizni shu vaqt mobaynida suhbatimizdan biz faqat diagnostikaga va sizga birlamchi tavsiyalarga imkonimiz bo'ladi. Bugundan boshlab uyda hayotning mazmuni sizni tirikligingiz ekanligi o'ylab ko'rasiz, fikr yuritasiz va agar men tirikligim hayotimning mazmuni bo'ladigan bo'lsa maqsadlar qo'yishni boshlayman va ular sari harakatlanish o'zimni qo'limda deb qaror qabul qilsangiz, xudo xolisa biz siz bilan yana ishimizni davom ettirsak bo'ladi. Va savollaringiz yoki qo'shimcha aytmoqchi bo'lgan gapingiz bo'lsa, marhamat. Savolim bor. Sizlarda miyaga kirib kerak emas bo'lgan informatsiyalarni tashlash iloji bormi? Qilolasizmi shu ishni? Yo'q. Diqqat bilan javobni tinglaysiz. Sizni miyangizga kirish sizdan boshqa hech kimda imkoni ham yo'q, huquqi ham yo'q. Bu bir. Informatsiyalarni olib tashlash deganda biz sizni xotirangizda saqlangan, sizga ruhiy holatingizga salbiy ta'sir qilayotgan axborotga bo'lgan munosabatingizni o'zgartirishni o'rgatishimiz mumkin. Sizni qiynayotgan o'y-xayollar bilan bog'liq voqea hodisalarga munosabatni o'zgartiramiz, ularni neytrallashtiramiz, ya'ni eslaganingizda ham sizni bezovta qilmaydi. Ularni o'rniga hayotingizdagi bor chiroyli voqea hodisalarni, bor boyliklaringizni faollashtiradigan bo'lsak agar, bu narsalarga ehtiyoj qolmaydi. Mana shu mexanizm orqali biz erishsak bo'ladi. Lekin ishonavering, hayot shunaqa bir bebaho, shunaqa shunchaki bizga yaratuvchini sevgisi orqali berilgan bebaho ne'matki, uni bir sekundini ham o'tib ketgan ko'ngilsiz voqea hodisalarga uvol qilish uchun juda qizg'anish kerak hayotni. Juda ham qizg'anish kerak. Men kechira olmasam nima qilishim kerak? Avvalambor shu narsani aytishim kerak, insonning hayotida eng qiyin ishlardan biri bu kechirish. Juda ham qiyin. Uning uchun siz avvalambor o'zingizni kechirishni o'rganishingiz kerak. Bilaman. Buning uchun hozircha sizda tajriba ham, bilim ham biroz yetishmaydi. Shuning uchun kerakli joylardan o'rgansangiz, bir kun shu ko'rsatuvga kelib, o'rtoqlar kechirsa bo'larkan, kechirsa mazza qilib yashirgan deb boshqalarga ham o'rgata olasiz. Mana bunga ishonchim komil. Mana bittagina savolim bor, ijozatingiz bilan. Mana biz suhbatimizdan oldin, bir necha daqiqa oldin va suhbatimizdan keyingi holatingizni o'rtasida farq bo'lsa, shu haqda qisqagina. Fikrlarimizga yerda chiqib ketishim kerak degan fikrga keldim bu vaziyatda. Barakalla. Xudo xolisa. Kuchim yetadi deb o'ylayapsizmi? Xudo xolisa. Yet qilaman. Barakalla. Albatta. Barakalla. Demak, yashaymiz. Yashaymiz. Hayot davom etadi. Xudo xolisa. Baxtli bo'lamiz. Albatta.
Sağ olun. Sağ olun. Sağ olun. Sağ olun. Ko'rsatuvimiz yakunida sizga yana bir narsani eslatib o'tishni juda istardik. Hayotimizda bizga duch kelgan har qanday muammo aslida irodamizni mustahkam qilish uchun, bizni yanada kuchli qilish uchun berilgan. Buni aslo yodingizdan chiqarmang. Shunday ekan, muammolarga taslim bo'lib sinish emas, aksincha, ulardan dars olishni bilaylik. Ko'rishguncha.